Farg'onadanman. Payariq tumanida. Namangan, Chust. Politsiyada o'tiribmiz, politsiyada o'tiribmiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, o'zbek akalarimiz mana bu. Samarqand qayerdansiz? Payariq tumanida. Payariq, ha? Charchamayapsiz? Qayersiz, aka? Farg'onadanman. Farg'onadan qayerdansiz, aka? Quvadan. Quvadan. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Namangan, Chust. Namangan, Chustdan. Voy, qanaqa topib keldingiz, aka, bizlarni? Yes, sizlar Instagramda kuzatib boramiz-ku. Instagramda kuzatamiz, undan keyin Telegramda boyagi nima bo'ldi? Lokatsiyami? Lokatsiyani Lokatsiyani kelyapmiz. oldinglar. Biz ham Krakovdamizda. Ha, Krakovdansiz? Ey, akajon, joninglar sog' bo'lsin. Kech bildik, magazinlar yopiq bugun. Nima qilolmadik? Bitta katta nomer bersalaringiz, bitta Bemalol, aka. Yo'q, yo'q, yo'q. Ko'ngildan chiqadi. Niyat, niyat. Hozir o'zimiz ham подписчик sumkamizni taqib ko'rmoqchilar. Qani? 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 Shu bilan yuribsizlarmi? Haqiqiy Guinness rekordiga mos. Halol. Bismillah. Qalay? Qalay? Voy, g'ayratlaringizga 5. Ana подписчик lar haqiqatda og'ir ekan. Bu реально, bu yerda yolg'on. Tepaliga chiqib ketish вообще bo'ladi bunda. Tepaligi 2 barobar нагрузка bo'ladi bu. Nimaga kam yuryapsan deganlar odamlar uchun. Реально tan berishga majburmiz. Akajon, birinchi o'rinda o'zimiz aldagan bo'lamiz agar Shunday. birovni aldaydigan bo'lsak. Alloh guvoh, biz guvohmiz. Inshaalloh haqiqiy arziydi. Qashqarni qildim ekan, Kemena soy tomonda Jaloliddin.